Men Andijon viloyatini juda chekka bir qishlog'ida tug'ilganman. Urushdan keyin shu 48-49-yillar bo'lsa kerak. Har zamonda bir oyda bir palatriga degan mashina o'tardi-da, ko'chaga chiqib tomosha qilardi hali mashina. Qarang, bo'lgan bir 65 yil bo'lib qoldi. 70 yilga yaqinlashib qoldi. Endi hozir Toshkentni markazda yashaymanda. Derazadan ertalabdan beri qaradim, bitta GAINI mashinasi o'tdi. Qanday dahshat, azizlar, dahshat. Biz endi xizmat yuzasidan viloyatlarda ko'p bo'lamiz, tumanlarda bo'lamiz. Ba'zi paytda u tish quloq eshitadi. Shu zamondan noligan odamlarni ham ko'rdim. Aytamanki, zamonni yomonlamanglar. Zamon xudoning oti. Zamonni yomonlash xudoni yomonlash bilan bab barabar. Noshukr bo'lmanglar, azizlar deb gapirgan paytlar bilan bo'lgan. Haddidan oshish bu. Haddidan oshish. Haddidan oshish insonni o'zligini anglash belgisi hisoblanadi. Xotirjam yashash sharti hisoblanadi. Bu haddidan oshish odamzod hayotida eng oddiy, jozibali, sehrli so'z, bu xushyorlikka da'vat hisoblanadi. Yoshligida aqli raso odam keksayganda sal anaqaroq bo'lib qopti desa ishonish mumkindir. Lekin yoshligida sal anaqaroq odam keksayganda yaxshi bo'lib qopti desa bilmadim. Bunga ishonish juda qiyin. Qiyin. Ko'rmayin bostim tikonni degan so'z bor. Vaholanki uni ko'rib bilib turib bosayotganlar ham yo'q emas. Yo'q emas. Sen dunyo talashing kuldi bu dunyo, goh yo'ldan adashing kuldi bu dunyo, talashib tortishib o'tgan dunyodan qah-qah urganicha qoldi bu dunyo. Bu dunyo qolaveradi. Insoniyatni ko'tarib olib ketaveradi. Bu dunyoni yaralganiga siz va bizga ma'lum bo'lgan 4,5 milliard yildan oshgan. Hali birorta odam yo odam bu yoqqa kelgan emas, o biz falon joyda bo'ldik degan emas. Keling, bola chaqa ham bir oy yig'laydi, ikki oy yig'laydi, keyin ko'nikadi. Siz bilan bizni o'sha yotgan joyimizda nur bilan yorug' qilib turgan bu bir-birimizga qilgan yaxshiligimiz. Bandalarim bir-biriga yaxshilik qilsa, muruvvat qo'llarini cho'zsa, qiyomatgacha yotgan joyini nur bilan obod qilaman deb Alloh bekorga aytmagan. Bekorga aytmagan. Birlashaylik, hamjihat bo'laylik, oqibatli bo'laylik, mehrli bo'laylik. Qaychidan so'rabdi. Nimaga sen qilgan ishni pichoq qila olmaydi? Desa, biz juftmiz. Pichoq yakka degan ekan.